Navbatdagi kvartiramiz vokzal territoriyasidan 63 ming dollarda studiya ko'rinishidagi 3 xonali kvartiramizni chiroyli обзор qilib beramiz. Kvartiramiz, ko'rishingiz mumkin, mana bu studiya ko'rinishidagi zal qismimiz va mana bu yerda кухня qilingan, juda ham chiroyli qilingan. Кухня garnituri, gaz plita, вытяжка, мойка, холодильник largacha tayyor qilib qo'yilgan va mana bu esa bizda спальный zonamiz. Ha, панорамный oynalar ko'rishingiz mumkin, balkon qismi ham mavjud va mana bu двуспальный кровать va встроенный o'zini shkaflar va shifonyerlar bilan birgalikda qo'yilgan. Va keling, mana bu esa bizda bolalarimiz uchun спальный zona. Ikkita односпальный кровать va встроенный shkaf ko'rishingiz mumkin. Va keling, mana bu esa bizda asosiy kirish eshigimiz. Kirishimiz bilan прихожая qilingan chiroylikgina, oyna va keling, mana bu esa bizni санузел imiz. Kvartiramiz двор da ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli элитный новостройка larning birining, 9 qavatli новостройка ning 5-qavatda zamonaviy современный liftlar o'rnatilgan 5-qavatda joylashgan kvartiramiz. Qiziqqanlar, срочно aloqaga chiqamiz va murojaat qilamiz.